Hürmetli vatandaşlar, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada sıra hacırız, Washington'da sözdeyimiz. Şükün, didarlı şammalık geçerenler. Bir gün kameradaydıkemiz, bir gün tok deydikemiz, bir gün kompüter deydikemiz, şuna bopturduk hayat şundaki vatandaş. Ciddi vaziyetleydi bu 3 gündeki vaziyet. Bugün sözde ıslaki sözdeydi kalleksiyamla karısanmış köyüşçüde. Avrupa bir xatarlik yığınını merkez kılgan aldı kanat yaydırılgan diplomatik faaliyette. Aldığımızda 17. günü değil. Ondan keyin Brüssel'de açılgan Amerika Qo'shma Shtatları Devlet Müdafaa Ministri Austin katnaşkan, General Mark Miller katnaşkan, asli NATO'ga a'zo devlet başlıklarının yığını, emniyette 50 devlet, NATO'ga a'zo devletler, devlet müdafaa ministerlerinin yığını geçirenler. Aslında 27 devlet katnaşkan haberler qaraganda 50 devlet. Ukrayna to'g'risida Ukrayna qanday yordam talab qilishi shunday yordam berish. Hatta bunun ichida kurashga ayrı plan yordam berishni o'ylashish degan bir jumlani ko'rib qoldim turgan xabarda. Bugun yo'qitib qo'ydim kechiringlar. Onda Rossiya hozir 500 ming kishilik askariy qo'shin tayyorladi Ukrainada burun tajovuz qilingan zaminlarga va yana kengaytirib tajovuz qilish degandek plan. Biroq gap nima desiniz, oldimizdagi 3-4 oy Ukraina Rossiya o'rtasidagi urush shiddatli bir bosqichga kirib keladi deydi. Qaraganda mushu 3-4 oy ichida deyishida to'g'ri betida ba'zi obzorchilar Ukraina Rossiya urushi oxirlashadi deydi. Buni oldimizda ko'ramiz. Ondan dal mushu kunlarda ochilgan Yevropa, ya'ni Myunxen bexatarlik yig'ini. Bu yığın qatnaşan devlet başlıkları mesela Amerika Qo'shma Shtatlaridan devlet şakatı Antony Blinken qatarlıq devlet rahbarları qatnashadigan vatandaş mush yig'inda Jungo diplomati Wang Yi bilan ko'rishmamdi degan so'zlar o'tirib chiqib kelgan edi. Bugun qaraganda hozir ko'rishdi. Bu bir hukm yoki faraz emas. Yani öyle paraz kıyas kılıngan emas, körüşüdü degan haber mi bugün Amerika avazdan Xitay til programımızda muqamlaştırıldı. Şundaq Mao devlet işler katibi Wendy Sherman bir ihtimallıq eğizga aldı degandek. Şundaq haberler. Endi muşu arlatışlarına xabarin avat tuyuqsuz erken Niyaz meselesi o'tirib chiqdi vatandaş. Mesela Londonni ziyorat qiladi dedi. Keyin parlament vakillar, parlament imborga qilingan vakillar, masalan, Kennedy xonimdek, Duncan apandidek odamlar qarshi turdi deyildi. Endi buni o'z navbatida o'z yo'li bilan kutib turaylik, oqibat qanday bo'ladi? Hozir qaraganda tunugillatin erkin Niyaz Fransiyani va Brusselni ziyorat qilishni amaldan qoldirdi dedi. Biroq bugun kelgan xabarlarda to'liq ko'rmadim. Bir Uyg'urcha kanalga qarasam, Erkin Niyaz Yevropani ziyorat qilishni amaldan qoldirdi dedi. Bu mu turib tursa, keyingi tahlilimizga vatandash. Bugun eng asosligi endi vaziyatning tuguni bugun payshanba kunda Jungoning tajovuzchi yoki jasuslik shari masalasi hozir Amerika Qo'shma Shtatlaridan Xalq Cumhuriyeti yana bir maydon diplomatiya sohasida urush yoki so'rkilish paydo qildi degan xabarlar ham yetib keldi. Balki shunga munosabat bugun nima deydi? Jungoning jasuslik shari aslida Amerika Qo'shma Shtatlarining havoyi orali havo boshlig'idir. Ikkinchi bo'lib Amerika Qo'shma Shtatlarining Guam havo boshlig'idan uchib o'tishi kerak edi. Shundaq keladigan to'qpilan shundaqkan to'q deyildi. Biroq bugungi eng zo'r tema, oldimizda bugun kechgacha ko'ralaymiz.
Prezident Joe Biden muşununla münasebetlik söhbet bayan kılıdı iken, yoki fikir bayan kılıdı iken. Bugün keşke onu mu görmüyoruz vatandaşım. Anda siz şu narsaga diqqat qiling ha. 2 ayning 20 kuni Jungo diplomati Wang Yi Moskvani ziyorat qiladi deyilgan xabarni burun sizlarga yetkazdik. Hali ham o'quvchiga ega bo'lish kerak. Mushu ziyorat qilishdan burun Myunxen suhbat yig'inida, ya'ni xalqaro bexatarlik yig'inida Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat ishtirokchisi Antony Blinken Jungo diplomati Wang Yi bilan ko'rishdi dedi bu oldimizda 17-kunida. Mushu oraliqda Erkin Tunyaz vaqasi Londonni ziyorat qildi degan vaqa. Yoki siyosiy tashabbus. Bu intayin murakkab jarayon. Masalan, siz shunda o'ylaysiz, Erkin Tunyaz Londonni ziyorat qildi, Xitoy bergan va'dasi nima g'arb dunyosiga? U birinchi qadamni qayerdan boshlaydi? Albatta Londondan boshlashi bu muqarrar. Chunki men sizlarga so'zladim, 19-asr mustamlaka tarixining beşi turgan Britaniya. Bo'lib O'rta Osiyo ishlarida beshida turgan Britaniya. Bu qadam Erkin Tunyazning Londonni ziyorat qilishi mushunga munosabatlik bo'lishi yoki g'arb dunyosida fikr qilish huquqi kuchli bo'lgan Britaniya talab qildi, fikr qildi deylik. Biz endi Erkin Tunyaz to'g'risiga qarashlarimizni bugun sizlarga so'zlaymiz. Vatandoshlar to'xtab qoldi. Bu ish to'xtab qoldi deylik, ziyorat to'xtatilibdi deylik. Ziyorat qildi deganda Jungo Kompartiyasi nima qilmoqchi edi, nima o'ylagan edi? Masalan, Erkin Tunyazni ko'zor qilib, ko'tarib chiqib, nima maqsadga yetmoqchi edi va yoki Xinjiang masalasi, mustamlika Uyg'uriston masalasida nima ishni hal qilmoqchi edi? Bir çoxum sebep buludu, vatandaşlar bir iş buludu, bu hareket bu. Hareketinin kayında muddao buludu vatandaş, bu xalqaro iş, bu diplomatiya sohasidagi iş. Çaq-çaq emas vatandaşa. Shundoq mi ya? Mushundoq diplomatik jiddilik, diplomatik so'kilishlar. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Jungo o'tirisi ya jasuslik shari masalasi avjiga chiqayotgan. Yoki bunimi qo'yib turaylik. Prezident Joe Biden Oqsaroyga kirgan 2 yildan beri Jungo bilan to'xtamay kishilik huquq suhbati qilib keldi. Buning bir natijasi bo'lishi kerak-da. Xitoy tarafdan bu faoliyatlarga nima deb javob berdi? Hozirgacha biz xabarsiz. Butun dunyo xabarsiz. Xitoy zoti nima demoqchi? Nima dedi? Suhbatlarda Xitoy zoti nima dedi? Xabarsiz butun dunyo vatandosh. Biz faqat qiyos parazlar bilan so'zlab keldik sizlar. Shunaqmi? Bu da tuyuqsiz Erkin Tunyazning o'tirib chiqishi va uni to'xtab qolishi. Endilikda hozir dedik. Amerika Qo'shma Shtatlari davlati bilan Junxo Xalq Jamhuriyati davlati o'rtasida bugun josuslik shari masalasi jiddiy bir davrga, ya'ni jiddiy diplomatik so'rkilish davriga, hatto jiddiy bir davrga Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Junxo Xalq Jamhuriyati o'rtasida sovuq munosabatlar urushi uzungacha elib boradigan bir davrga kirib keldimi deb savol qo'yilibdi ya vatandoshlar. Demak, hozir masala josuslik shari masalasi. Anandan keyin andin siyosatning tugini, siyosatning mohiyatini ko'rib turayotgan va belgilaydigan Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisiga nazar tashlasangiz, tuning 15-kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Kengash palatasi bir jumlani ishlatibdi, bir qaror ma'qullabdi. Qarshi ovoz qo'yilmabdi. Kengash palatasi birdek ma'qullabdi bir qonun loyiha. Buningda tilga elingan, balki muqimlashtirgan bir jumla so'z. Diqqat vatandosh. Jungo josuslik sharoiti Amerika Qo'shma Shtatlaridan egilik huquqiga tajovuz qildi. Bu hikoyaga egri vatandosh. Shunaqmi ya? Davlat o'rtasida shari avatib, josuslik shari yoki razvet qilish shari avatib Amerika Qo'shma Shtatlarining egilik huquqiga tajovuz qildim. Ya, men egri gap vatandosh bu. Mana bugungi leksiyalarimiz mana mushu to'g'rida so'zlaymiz. Hozir men sizlarga mavzularni elib keldim bugun juma.
Qatar mavzulu Amerika Avaz Radyosu'nun 15. 16. bugünkü bütün bette casusluk şarı ve bunun qaytırılgan inkas. Aksaray'ın inkası. Brüssel jığını, 50 devlet jığını, Devlet Müdafiye Ministri Avustur'un sözleri, Ukrayna uruşu doğrusu da. Devlet Meclisi, Kengaş Palatası, hemmisi muşu mesele vatandaşlar. Şunu onu tüyen ikincilik siyasi silahı tapşırın.